Lamborghini Urus mana qorasli katta model chiqargan. Yo'qol, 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 yo'qol. Alvini olindi, o'ziga oldiga qo'shildi. Kim mana? Men umuman kim mana? Choydan chi? Assalomu alaykum. Yangi blokka xush kelibsizlar. Kuningiz yaxshi o'tdi bu. Mana qaranglar. Qizil Ferrari. Hozir Lamborghini degan joyga keldim. Bu xuddi 2-chi JBR'ga o'xshaydi. Hop, xuddi 2-chi JBR'ga o'xshaydi. Shunaqangi zo'r qurilgan joy. Menimcha bu yili bir yil. Voy, voy, mana bu xuddi tarafdan kelyapti, xuddi taraf. Xuddi taraf. Voy, voy. Voy, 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 voy. Hey. Voh, bilen. Ana qara. Davay qo'ng'illar bitta, iltimos. Vo, mana yangi Lamborghini Urus degani, qaranglar, jippi. Uxoli. Yana bitta Lamborghini Urus. Voho! Vau! Mana dodasini dodasi keldi. Abu Dabidan. Davay, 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 davay. Vo, mana Bentley'ni qaranglar. Cho'lka haydayapti-yu. Cho'z sibi. Aston Martin mana. Mana o. Mana McLaren oppog'idan. Ha, buni taniyman egasini. Nima deyotganim ham esimdan chiqib qoldi, chunki kelayotganimda yo'ldan o'tayotganimda oldimdan chiqib qolishdi. Armanni bilasizlar, hozir nimadirlar topib yuradi. Ertaga Saudiya Arabistonining mustaqillik kuni ekan, National Day deydi. O'shani 88 yoshiga to'lishib o'tgan ekan. Arman meni chaqirdi. Endi hozir qatta yurdi. Uni qidirib yurman, qatta yurganiga siz bo'ldi. Hop, Lamerda oxirgi marta 6 oy oldim bo'ldim. Bu yo'llarni hamma joylarini remont qilib, yasatib, to'g'rilab polni 100% ishlagan qilib qo'yishdi. Bu yerdan ko'rinishi Lamborghini qaraylar, qanaqa ajoyib chiroyli joy. Bayram bo'lganiga arabski muzika o'q qo'yishgan. Juda ham ko'p odamlar kelyotibdi, demak bu yerda salyut bo'ladi. Qanaqadir mis bo'ladi, zo'r atmosferali joy bo'libdi. Qani ana suvolich qatta yuribdi o'sha suvolich. Mana qaraylar deb o'rtoqlik juda ham chiroyli zo'r qilib qo'yishdi, qaraylar. Lekin menga yoqdi. Kep rasmga tushib, kechqurun aylanib ketadigan joyga. Bu yo tarafida plyaj bor. Juda ham ko'p fotograflar kelibdi mana orqamda turishdi, 4ta, 5ta fotoapparatni tayyor qilib, hozir mashinalar bu yoqqa kelish kerak. Uzunligi 1 kilometrdan ko'proq bo'lsa kerak, chunki yuroma, yuroma tegi hali tugamayapti. Ko'rasizlar, havo salpal issiqroq, 37 gradus, namli 50% dan oshib bo'lsa kerak. Mashinalar mana, birinchi ikkita mashina Ferrari va McLaren, kubaytki-baytki qarashli. Saudi Arabistonni bayrog'i tayyorlar mana qaranglar. Oho! Qara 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 shuncha mashina. Vohat. Hi Natalia, how are you? Good? Good. Yes, thank you. Yes. O'zi shundoq ham sudi mashinalar oldirib yuribdi. Battar ketyotsan-ku, mashina qaynayapti-da. Mana bu yerga o'tganman, o'zi sezonmanki, bu yerda havo bor lekin. Voy voy voy, boshlanadi hozir, lekin ichkariga kirib ketsa-da nariga to'xtashlik kerak. Lamborghini Urus ko'rsatmoqchi edim sizlarga, lekin arman bilmadim, qayerda yuribdi. Mana ham qip-qizil zo'r deb bargan. Lamborghini Urus mana ko'rasizlar, katta model chiqargan Lamborghini oilasining eng katta mashina bo'lsa kerak, ko'rasizlar. Chunki agar oddiysi bilan solishtirsangiz, past. Lekin bu model bu yildan chiqqan, demak 2018 yildan boshlab sotilish boshladi. Bu yerda bitta emas, ikkita ko'ryapman, ko'rasizlar. Ikki, sariq va oq. Suv chiqyapti yaxshigina. Bu yerda shuncha mashinalar orasida eng yoqqan mashina menga mana bu Komko. Bitta havo rang Lamborghini, qadr zo'r turadigan, lekin rangini qaranglar. 40 tadan oshib super mashina keladi deb yozilgan edi. Menimcha o'sha 50 ta chiqib ketdi. Agar hozir o'tirib taniydigan bo'lsa. İkide kapkara Ferrari. Oho. Oo, Maserati var ki ya. Oho. Da. Saudiya Arabistonining bayrog'ini olibdi, ko'rasizlar, yaxshigina qotdi. Qizig'i shuncha odamda armanni topa olmayman, savolni chiqatib yuribdi, savolni. Eng qizil joyga o'tkazib yormagan biz. Alpani qaranglar, shuncha odam kelgan, tapshi ko'pdi. Endi bu yoqni qaranglar, baxshida odam ko'pligini. Oho, mana bu yer rozi parlanib ketdi, qaranglar.
می بیت دوز گیت وقت توخت من آب کت اصلا آقا پشت حجب عرب سکی نه سل بر کفیت کدر وقت آره بیت منه من یوه زور کده گنه دهدن سنر حول آل اعدار مات صباح للحجاب مرحبا للحبا همشی عرب وای سوالش که بیاکی بلاس سوالش کتی یورپ سا ور ار یو ور یو بین نام ایر نو ور یو بین بل مهدمو بوی بوب گتی توی It's like a wedding Oynaşı attı, ne korusunlar? Bittiği restoranı, ana kasın kareyle, oynası da. Vay, vabşı prikol koştu deyken kareyle. Uçağını yandı, çünkü bal oturup tutayıyor gene. Kim kepti bu dediyse, naptır kepti, Arman korpol, Arman berge pismudu. Hemen arsadık, zor. Sıvalı çocuk çekik. Yo, naptır. How are you? Hi, how you doing? Good. You're okay? You're late. You're late. I was early, man. Really? What time did you get? Huh? I was talking at the Lamborghini showroom. I was there at 5. Okay, okay. Acceptable answer. My God. Yeah. Naptır ki hangi ayıp Mehmet'te ki Tomaş'ı da kurup gittim ben. Hazır. Çoğlanı oyna çıkarıyorum çoğlanı. Bo'ldi ketyapmiz. Hayır. Xo'p, bo'ldi ketyapmiz. Arman bilan mana Karela. Okay. Zo'r bo'ldi, lekin suv terlab ketdi. Mamindi ko'rinmayapti. Mayli, bugun megadir namlik qattandir kelib qoldi. Arman ham terlab ketdi. Arman har doim mamnaqki yuradi. Ruslar qop-qora. Savolich. Savolich, skatina. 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 O, qaytar bo'ldi. Su. Ay prikoy xoli yo'qli uchun suda. Arman suv deb suv ichkisi kelyapti. Hozir beraman suv, suv ichasan. Suv? Suv ke? Bo'ldi, Arman ketyapti. Xayr, Arman svolich. Bye bye, svolich. Yo'qol, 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 yo'qol. Yo'qol, svolich. Voy, kloz dor, yop eshiklar. Osi. Siyop. Voice. Ha. Onasini. Oy, oyağımdan yapışını qara. Hayır, gene yitsin bu cadigarni. Yoqal. Bak. Yoqal. Try to take my car. Go, Sevolich, go. Sevolich. Ha? Sevolich. Tema. Biz mana Dubai Mall metro stationdan biz. Tesla, Tesla'ni qaraylar showroomini. Oy. Shuna tortvotdi. Qap qizilligini qaraylar mashinani. Tomorrow. Yani az yine vakti oturup ben Şeyh Zayed Roti geldim. Rosele, Memtigiz, Daniel'e. Hop, maşinaya koydum diye parkofke kulte ulaş gereken. Bana Dubai tengeler şuna kabul edin. Orkası da çayını aldı da ben Arapça hazırken bulet. Ha, şuna ahtemet gittik. Yarım saat 2 dirhem, 1 saat 4 dirhem. Bu diyen 1 dolar atrafı da. Hop, bir dakika ben prostaki gelim yok. Kudem gitti, kudem. Ya? Bilesin, çay içi bulamızı yok ki çay neyimi tutsam. Yakışık olun da biz. Az hoşumla, selamun aleyküm bulamızı. And you can stay up. And if there ain't anybody where I live, to point to the hills and say, go all the way up. King lit it up, pop it. I hit them up, I'm talking color money. Purple yin and blue germ, I got brown lira. I ain't talking about rust, bitch. I got V12, I got 12 V's.
qiynamay o'zi. Zakirov, do you know you're already a millionaire, right? You know when I come back, you know when I look like I'm free. Anybody inside sipping on a good time doing. Konservatoriyaga kirish uchun konserva zavodida tayyorgarlik ko'ryapti. Hozir mana o'zbek restoraniga keldik deyman, bitta choy zakaz qildik. Global. Voy, bu telefonga yopishib qolgan bu bola. Choyga shakar soldim, limon soldim, miyat soldim. Voy, bu qittajiz deydi mana choy ahvoli. Choy bunaqa bo'ladi mana. Choy ichganda bilish kerak, ta'mini sezish kerak. Piyolani maqtashini qarang. Hozir bunda nima sezasiz? Limon. Nima yana? Bu suv, suv mazasi bor. Suv mazasi bor. Чим бахала тебе? Три в одном и четкий андивоз. Сейчас три в одном и четкий андивоз. Три в одном. Я бы тоже рыка. Чай, шекер, мята, лимон. Торт добит тебе. Чай дахала ты мунаха была. Масла хат бер масла. Но нам кирсто, оливьена бара. Оливьена олин, узыка олдыка кошена. Авкати еми сами. Mana stoldan chiroyli narsalar yoyib, mana ko'rasizlar, nechta shakar. Ola. Demak, men chichivichni sub zakaz qildim, chunki abedda bugun chuchvara yudim, eng lag'mon ham yudim, mana odamlar uyg'urski lag'mon chuchvaramish. Kim mana? Mana umuman kim mana? Choydanchi. Stol tegir kedim osha. Chuchvara. Hop, mana restoranni ko'rmishi qaraydi. Hamma O'zbekiston narsalari. Mana yastuvchalarni qaraydi, chiroyli chiroyli. Doğru, uzu uyku sıra vardı. Büyüm yalar koyan var ki. Büyüm yalar koyan. A few moments later. Emre Timolga geldiydi, adamlarla karı. Karnı tövme geldi. Tıkkı yot, marujini karıydı. Yigine bir dırkam diyor. Ben çeşitli için su yoktu, böyle. Hayat. Hayat. Ice cream yiyemezden. Aynen. Otkıda jüde emzeri geldi. Çay sop gitti. Çay ne? Bajaraplar mashina karaoke peredachasini yakuniy qismiga yetib keldik. Biz metroga yetib keldik. Demak, metroga. Bosh bo'ldi. Hayda Sharjaga. Bo'pti hammaga xayr. Rahmat. Bugun kun uchun rahmat. Rahmat. Mana uyga ham yetib keldim. Bilmadim, havo bugun shunaqangi zo'rki, kayfiyatlarni ko'tarib olyapti. Voy, o'zi hamchi yomon karaoke qitishadi dedi. Do'ron bilan o'zi 1.5 2 oycha ko'rishmaymiz-da, o'rtoqlarda so'r qilaylik. Na, vabshe karaoke qilib bizdashadi. Kun vabshe zo'r bo'ldi. Oh, demak bugungi vlogim shu tutib ketmaga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalga yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar, qo'ng'iroq bersangiz yoqib qo'yinglar, dringni bilasizlar. Telegramdagi kanalga unga ham e'tibor bering. Sizlar bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr, hammaga omad kuninglar, chiki-puki bo'lsin.